Assalomu alaykum, hurmatli savdogarus kanalining kuzatuvchilari. Bugun 1-mart, bahorning eng kulda ko'rish turganimizdan sizlar bilan bahoratda xursandmiz. Bugun xudo xohlasa, taxtalarning yangi narxlari bo'yicha tanishtirib o'tamiz. Manzilimiz Namangan shahar, Shamshiboy taxta va qurilish mollari bozori. Manzilimiz, joyimiz esa 3-yo'lak, shu terak darvozadan kirganingizda chap qo'lda 3-yo'lak 587, 586, 588 joylar. Taxtalarimizni yangi narxlarda tanishtirib o'tamiz. Razmerlari 6.5 ga, ini qalinligi 2, uzunligi 4 metrli. Buni asosan tunukan tagiga, lapshaga, dispen tagiga qo'qqan olishyapti. Narxi 18 ming so'm. Sifatlari a'lo darajada. Rossiyaniki. Bu taxtamiz esa lagiga, tusinga olishyapti. Buni terakdan afzal tomonlari. Sifat a'lo darajada, kesilishlari chiroyli, katta butog'i yo'q, garbili yo'q. Diametri ham katta 18 razmerda, qalinligi 5, uzunligi 4 metr. Buni pulini 135 ming so'm qilib beramiz. Mana ko'rib turganingizdek, sifatda bo'ladi hammasi. Bunisi esa sal kichikroq razmeri. Bulisi iğne 15.5, kalinligi 5, uzunligi 4 metr. Bunu pulini 115 ming so'm qilib beramiz. Savdogar akamizning nomerlari 91-369-3323, ismlari Abdulaziz. Nomerlarni qoldirib o'taman, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Telegramlari ham bor xuddi shu nomerda. Bu pollik taxtalarimiz razmeri 10.5 iğne yopishi shpuntdan keyin qolgan holat, qalinligi 207 razmerda, quruq. Buni pulini 45 ming so'm qilib beramiz. Sifatlari a'lo darajada, uni ko'rishingiz mumkin, katta butoqlari yo'q, bir-biriga kirishlari o'ta yaxshi, choklari yaxshi tushadi. Bulisi esa sal yupqaroq variantda so'raganlar uchun eng ommaviy pol shu hisoblanadi hozirgi kunda. Razmeri 12'li tahtadan ochilgan, lekin hozirda 11 2'ni yopadi. Qalinligi 1.8, 1.9 chiqadi. Quruq 100%. Sasni o'zbekcha qilib aytganda qarag'ay, Rossiyaniki. 100% quritilgan. Ochilib ketmaydi. Xudo xohlasa qo'qqan edi. Lekin buni asosan laklash kerak. Buni kraska qilinmaydi, hurmatli mijozlar. Demakki, buni mana bunaqa atlaslari bo'ladi. Bu parket sifat bo'lib chiqadi. Buni qo'qqaningizdan keyin o'ta chiroyli mahsulot bo'lib chiqadi, xudo xohlasa. Polga. Bu yerda esa reykalarimiz, buni gipsa kartonga, shiferga, patolog olishyapti. Razmeri 4.5 iğne. Qalinligi 3, uzunligi 4 metr. Buni 1 metrini 4400 so'm qilib beramiz. Ikkitadan bo'ylangan, ichida garbili ulog'i chiqmaydi. $4400 1 metr. Bu esa sal kattaroq razmerdagisi. Bu 5, qalinligi 3, uzunligi 4 metrlik ekan. Buni 3 metrligi ham bor, 6 metrligi ham bor. Buni narxini 5.5 ming so'm qilib beramiz. Bizga ko'p murojaatlar bo'ldi, hurmatli kuzatuvchilar, dostavka bormi deb. Dostavka O'zbekistonning 12 viloyatiga dostavkalarimiz bor. Dostavka deganda ko'pchilik yetkazib berish tushunadi, yo'l kira to'lashni tushunadi. Bizda yo'l kira to'lash varianti ham bor, yetkazib berish varianti ham bor. Endi bu olayotgan mahsulotingizga qarab kelishamiz, hurmatli mijozlar. Agar Namangan viloyati ichiga bo'lsa, 20 million, 25 milliondan ortiq olgan kishiga dostavkani bepul qilib beramiz.
Ya'ni dostavka bizning hisobimizdan to'lanadi, hurmatli mijozlar. Bu esa tusilli razmerimiz 5 metrli. Buni pulini 170 ming so'm qilib beramiz. Bitta pachkada 176 dona bo'ladi. Razmerlari 15,5 santimetr, eni qalinligi 5 santimetr, uzunligi 5 metri 15 santimetrdan iborat bo'ladi. Tilinishlari yaxshi, bir xilda, katta bitoqlari yo'q. Orqalarini ham ko'rsatib o'taman. Buni katta va kichik razmerda mavjud. Bizda eng ko'p so'raladigan bozordagi razmerlar mavjud. Bu poltaxtamiz. Razmeri eni 12 santimetr, qalinligi 2,2 santimetr, uzunligi 4 metr. Buni 40 ming so'm qilib beramiz. Buni kattaroq variantda eni 14ligi bu. Eni 14ligini 45 ming so'm qilib beramiz. Mana bu pachkadagi taxtamiz. Eni 14, qalinligi 2,2, uzunligi 4 metr. Sasni. Ha, bu yerda esa mana 6 metrli strapilamiz tushdi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Yangi. Xudo xohlasa sifatlari a'lo darajada. Tilinishlari yaxshi. Buni 85 ming so'm qilib beramiz. 100% quruq. Eni 11 santimetr, qalinligi 3,3 santimetr. Oppoq, garbilsiz, sifatlari a'lo darajada, mana yangi. Xudo xohlasa mana tushirish jarayonida sizlarga sirasi video murojaat qilib yo'llayapmiz. Kimga shunaqa razmerda shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, hurmatli mijoz. Bu esa sal yupqaroq polligimiz. Eni 12, qalinligi 1,9. 2 mini savoy deydi. Uzunligi 4 metr. Puli 35 ming so'm. Sifatlari a'lo darajada. Katta bitog'i yo'q, garbili yo'q. To'r qirra. Eng asosiysi sasni, qarag'ay. Bu strapilamiz. Eni 14. Qalinligi 3,5, uzunligi 4 metr. Narxi 68 ming so'm. Hurmatli mijozlar. Bu yerda mana shpun taxtamiz 265 dona qolgan. Pulini bo'shatishga 32 ming so'm qilib beramiz. Razmeri eni 9,5 qolgan, qalinligi 2,2 qolgan, uzunligi 4 metr. 32 ming so'm. Bu shifr rekamiz 1000 metr qolgan. Buni 5200 so'm qilib beramiz. Ikkitadan bo'ylangan, ichida garbili, ulog'i bo'lmaydi, hurmatli mijozlar. Quruq. Razmeri 4,5'ga 3,5. 5'ga 4 deb sotiladi bu zo'rda. Bu esa eni 15, qalinligi 3,5, uzunligi 4 metrli. Buni asosan afalovkaga, mansardli, tomlaga, strapiraga, boqot so'raganlar uchun sotilyapti. Buni narxi 75 ming so'm. Bu 11'ga 33'li strapilamiz. Metr qo'ysangiz 10,5 chiqadi. Buni puli 49,5 ming so'm. Mana pachkada ko'rishingiz mumkin. Rossiyaniki, Belarusniki emas, hurmatli mijozlar. Tilinishlari a'lo darajada. Bir xil. Bu poli taxtamiz. Eni 10 santimetr, qalinligi 2,5 santimetr, uzunligi 4 metr. Buni pulini 33 ming so'm qilib beramiz. Bu mana pachkada turibdi. Buni pachkani, bitta pachkasini buzib sotdik. Taxti sifati o'ta a'lo darajada. 100 ta olganga 50 tasi butoqsiz bo'ladi. Butoqsiz, ajratilmagan taxta xohlasa, mana sifatlari. Mana shunaqa holatda bo'ladi, hurmatli mijozlar. Garbili bo'lmaydi. Bu esa eni 12,5, qalinligi 3, uzunligi 4 metrli, qalinroq pol so'raganlar uchun, hurmatli mijozlar, buni pulini 50 ming so'm qilib beramiz.
kurşine mümkün. Bu ise kalır roh tünüken tegge soragan. Klenterimiz için iğne 8, kalelegi kerem, üzüllegi 4 metr. Bunu pülünü 25 misan kubaramız. Bunu bir de yarım testi bana bunu abzolu böyledi. Bu umber kalelegi 3.5, üzüllegi 4 metrli strepilamız. Bunun narxı 53 misan. Telenişleri sıfatlı. Rossiya katta butoqlari yo'q. Demak, ular kurshina mumkin. Sifatlari a'lo darajada. Bulisi sal kichikroq razmerda, iyni 9 qalinligi 3.5, uzunligi 4 metrligi 43 ming. Bu esa iyni 9 qalinligi 2 lishpun taxtamiz, buni 32 ming so'm qo'yaramiz. Bu patoloşni rekamiz, razmeri 4'ge 2, bunu 1 metre 3 misi. Bu 5'ge 1.8'li, bunu 1 metre 3400 son koyarız. Bu 3.5'li 2'li, bunu 1 metre 2800 son koyarız. Bu patoloşni reki hesaplanadı. Bunu hoklaga razmerine de kesip dağla veririz. Bu 5 metreli tusunumuzun razmeri kattesi. İğne 18, kalinliği 5, uzunluğu 5 metr. Bunu 200 ming so'm qo'yaramiz. Lestva. Bu shpunt taxtamiz yana bitta varianti. İğne 93 chiqadi, kalinliği 1.9 chiqadi, uzunluğu 4 metr chiqadi. Buni katta bitog'i yo'q. Sal-sal ripa bo'ladi past qismida. Buni 30 ming so'm qo'yaramiz. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumotni berib o'tdik. Yana kim qanaqa taxta va qurilish mahsulotlari qiziqtirsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Agar video sizga manzur bo'lgan bo'lsa, like va podpiska tugmasini bosib, yaqinlaringizga jo'natib qo'yishni unutmang. Manzilimiz Namangan shahar Shamshi Boy taxta va qurilish bozori 587-joy. Hayır, yaxshi qolinglar.